ko'ramiz. Birinchi masala, mana plastik olyapsizlar-ku, plastik olyapsizlar. Agar davlat tashkilotlarida, tibbiyotda, oliy ta'limda, bog'chada shu yo'nalishda ishlayotgan bo'lsalar, plastik ochish kerak. Bo'lmaydi. Undan tashqari shu yo'nalishdagilarga bizani mikroqarzlarni 25% dan berishadi. 25%. Mana boshqa banklarda 30-35-40% gacha chas banklar. Bundan tashqari o'z tadbirkorligingizni boshlayman deyotgan bo'lsangiz, 17 million so'mdan 50 million so'mgacha mahalladan olgan bitta taksinonomiyasidan Agrobankda 50 million so'mgacha sug'urta, taqsimdagi sug'urta asosida kiritirish bor. Tadbirkorchilikni yangidan boshlashingiz mumkin. U aynan bironta yo'nalish tanlab olasiz, borib hisob raqam ochish kerak, yoki bunaqa narsa kerak. Borasiz, qo'lga joy ko'rsatasiz, qilishingiz mumkin. Bundan tashqari ipoteka kreditlarimiz bor.